Assalomu alaykum. O'zbekiston prezidenti saylovining muqarrar g'olibi sifatida Shavkat Mirziyoyev e'tirof etilayotgani prezidentning ikkinchi muddati O'zbekistonga nima berishi, aniqrog'i Shavkat Mirziyoyevning o'zi o'zbekistonliklarga qanday va'dalar berayotgani haqidagi savollarni dolzarb mavzuga aylantirmoqda. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Liberal Demokratlari partiyasi qurultoyidagi chiqishida saylov dasturining muhim nuqtalariga to'xtab o'tdi. Prezidentning saylov dasturida siyosiy islohotlar masalasi yo'q. Bundan 5 yil muqaddam kuzatilgani kabi asosiy urg'u iqtisodiyotga qaratilmoqda. Prezident bayonotlarining eng muhim nuqtalari aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromadni 4000 dollarga yetkazish, soliq stavkasini 15%dan 12%ga tushirish, 200 ming gektar atrofidagi yerni tanlov asosida aholiga uzoq muddatli ijaraga berish kabilar. Prezident aholini surunkali qiynab kelayotgan tabiiy gaz, elektr chirog'i muammosi yechimini hal etishni va'da qilmayapti. Ko'pchilik diqqatini tortgan 4000 dollarlik daromad marrasi esa 2030-yilga mo'ljallangan. Bu paytda Shavkat Mirziyoyev hokimiyatda bo'lmaydi. Har holda O'zbekistondagi mavjud qonunchilikka ko'ra 2026-yilga borib Mirziyoyev hokimiyati vakolati mutlaq yakunlanadi. Aholi daromadini 4000 dollarga chiqarish boshqa bir lider rahbarligi ostida kuzatilishi ehtimol. Ammo buning 2026-yilda ikkinchi prezidentlik muddati yakunlanuvchi Shavkat Mirziyoyevga aloqasi bo'lmaydi. Xulosa, ikkinchi muddatga prezidentlikka saylanishga hozirlanayotgan Shavkat Mirziyoyevni hech kim hozircha bunday savollar bilan bezovta qilayotgani yo'q. Buni uning raqiblaridan, muqobil nomzodlardan kutish ham foydasizdek. Ammo saylov poygasidan tashqarida bo'lsa-da, Mirziyoyev muxoliflardan xoli emas. Muxoliflar prezidentning ikkinchi muddati O'zbekiston uchun haqiqiy sinov bo'lishidan ogohlantirishmoqda. Prezident saylovida qatnashish imkoniyatidan mahrum qolgan mustaqil siyosiy partiya tuzish tashabbusida yurgan siyosatchi, iqtisodiyot fanlari doktori professor Xidrnazar Olloqulovning Amerika ovoziga aytishicha, Mirziyoyevning iqtisodiy farovonlik va'dalari saylovdan biroz o'tib, qish qironli kunlar boshlanishi bilanoq reallik bilan to'qnashadi. Xo'p, 30-yilga borib jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot 4000 dollarga yetsa, bugungi kunda Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon Banki jon boshiga 4085 dollar to'g'ri kelsa, buni qashshoq mamlakatlar hisoblayapti. Xalqimizda shunday aksariyatida tushuncha borki, jon boshiga 2030-yilga borganda yalpi ichki mahsulot 4000 dollarga yetar ekan deb o'ylashadiki, bizning daromadimiz demak 4000 dollar. Yo'q. Men buni hisob kitobini qilib chiqqanman. Ya'ni jon boshiga yalpi ichki mahsulot 4000 dollarga yetganda, ya'ni odamlarning ish haqi oladigi daromadi 200 dollar atrofida bo'ladi oyida. Lekin bu davrda narx-navo qanchaga o'sadi? Dollarning xarid quvvati qanchaga pasayadi? Men shuni qo'shimcha qilmoqchi edim. Endi nomzodlar masalasiga yana bir narsa, har holda bu yerda agar gap 2030-yil haqida ketadigan bo'lsa, bu har holda bu paytda Mirziyoyev prezident bo'lmaydi. Yoki har holda o'rejalayaptim 30-yilda ham prezident bo'ladi. Asli konstitutsiya bo'yicha 2 muddat 26-yil 2026-yil 24-oktyabr kuni muddati tugash kerak. Lekin shunday sharoitda bu 2030-yil uchun va'da berish mutlaq qo'yanda bu kurakka turmaydigan gaplar. Men ham hayron qoldim. Demak, buni bilan saylovchilarga, aholiga shunaqa bir belgi beryaptiki, men 30-yillarda ham o'zim prezident bo'laman degan ma'no kelib chiqadi bu yerda. Nomzodlar haqida kelsak, Malikjon, inson sifatida, oddiy insonlar sifatida men hurmat qilaman. Barcha insonlar kabi u to'rtta Mirziyoyevdan boshqa to'rt nomzodni ham
inson sifatida hurmat qilaman. Lekin nomzodlar sifatida gapirishni ham istamayman. Chunki gapirishga bir asos yo'q. Bu gapirishga arzimaydi nomzodlar sifatida. Demak, domla, saylovga nisbatan jamoatchilikning munosabati qanday? O'zimning tug'ilgan yurtim Surxondaryoga bir yildan buyon bormagan edim. Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlariga aylandim 5 kun davomida. Tabiiyki, o'sha yerning aholisi bilan, odamlar bilan, qarindosh urug'lari bilan suhbatlashdim. Odamlarning dardi ichida. Odamlarning dami ichida. Men so'rayapman. Mana bizda siyosiy, mana bunday jarayon, prezident saylovi qanday suhbatlashasizlarmi? Bu haqda desam, o'ta tor doirada suhbat bo'ladi. Kengaygan katta davralarda hamma jim o'tiradi. Nega desam, odamlarda hanuz qo'rquv bor. Xo'p, turmushlaring qalay desam, turmushimiz so'nggi 4-5 yilda o'ta pasayib ketdi deyapti. U xalq saylaydimi, ovoz beradimi, yo'qmi? Mening shaxsiy fikrim Mirziyoyev 2-chi muddatga qolishi aniq bo'ldi. Bu xalqning ovozi yo borish bormasligi hal etmaydi deb hisoblayman. Endi shunday jarayonda Mirziyoyevning siyosatida demokratik yo'nalishda biror bir qadam tashlamaydi. Mening shaxsiy fikrim. Yaxshi domla, demak aytmoqchimanki, agar siz har holda shunday fikrdasiz, ya'ni xalq borsa ham, bormasa ham, ovoz bersa ham, bermasa ham baribir Mirziyoyev bo'ladi degan. Mirziyoyevning 2-chi muddatidan biz nima, O'zbekiston nima kutishi mumkin? Mirziyoyevning 2-chi muddati o'zi ikkita yo'l bor. Yo demokratik yo'l. Yoki mana hozirgiday diktatura, mana hozirgiday avtoritar siyosiy rejim. Mirziyoyev demokratik yo'lga qadam tashlamaydi. Demokratik yo'lga o'tish uchun xalqning tarafiga o'tish uchun chuqur tub islohotlar o'tkazish kerak. Ham siyosiy, ham huquqiy, ham iqtisodiy tub islohotlar o'tkazish kerak. 5 yil davomida tub mana shu siyosiy, huquqiy, iqtisodiy islohotlar sari bir qadam ham tashlamadi. 5 yil mobaynida. Shunday ekan, bu xalqimiz erkinligi jihatidan bu demokratik o'zgarishlarni kutmasa ham bo'ladi deb hisoblayman. Endi shunday yo'lga hozirki siyosatini davom etadi. Xo'p, bu siyosatni davom etganda mana shu avtoritar siyosiy rejimni, yakka hokimlikni, patrimonial tizimni davom etganda nima oqibatlar olib kelib chiqadi? Birinchidan O'zbekiston jar yoqasiga turibdi. Xalqimiz qashshoqlik botqog'ida turibdi. Demak, xalqning turmushi yanada og'irlashib boraveradi. Shunday sharoitda nima qiladi? Xalqni noroziligi kuchayib, g'azabi alangaga aylanishi mumkin. Axir hamma narsaning chegarasi bor axir. Bu mana shu navbu kelayotgan qish faslida bu jarayonlar namoyon bo'lib boshlaydi deb hisoblayman. Qish faslida yanada yaqqol namoyon bo'ladi. Xalq so'zsiz o'tgan yilki turmushidan bu yilkisi yanada og'irlashadi. Mirziyoyevning 2-chi muddat haqida gapiradigan bo'lsak, demoqchiman, tashqi siyosiy faoliyatda qanday o'zgarishlar kuzatilishini taxmin qilish mumkin nazaringizda? Endi tashqi siyosatda kelsak, mana so'nggi voqealar ko'rsatdi-yu. Mana Amerika Qo'shma Shtatlari o'sha Afg'onistondagi voqealar bilan bog'liq O'zbekiston hududidan aksil terror guruhlari va dronlar uchun joy berishni so'radi. Kim javob berdi?
Putin ruxsat qilmayman deb javob berdi. Axir O'zbekiston hukumatı axir Rossiya ya vassal bo'lib turibdi. Qaramligini hamma ko'rib turibdi. Buning uchun chuqur bilimga, malakaga ega bo'lish shart emas. Aytdim. Shunday sharoitda mamlakat ichkarisida xalqqa erkinlik berib, xalqni jipslashtirsa, hukumatga bu xalq tayanch bo'ladi, ortida turadi. Shunday sharoitda hukumat tashqi siyosatda zabardast bo'ladi. Ha, dadil gapiradi. Milliy manfaatlarni o'rniga qo'yib himoya qila oladi. Axir mening fikrimcha hukumatning ortida xalq turgani yo'q. Ha, o'sha hozirgi korrupsiyalashgan hukumatdan, tizimdan manfaatdor bo'lganlar, qarsakchalayotganlar turgandi. Xo'p, ular 10%dir. Lekin 90% xalqni qashshoqlashgan, kambag'allashgan, huquqlari paymol etilgan, zulm zo'ravonlik tagida yashayotgan xalq hukumatni ortida turgan yo'q deb hisoblayman. Shunday sharoitda tayanadigan xalq bo'lmasa, qanaqa qilib tashqi siyosatda erkin, tashqi munosabatlarda erkin, mustaqil siyosat yurg'izadi? Bu hukumat, Mirziyoyev boshchiligidagi hukumat hech qachon tashqi munosabatlarda mustaqil siyosat yurg'izmadi va bundan keyin ham yurg'izolmaydi deb hisoblayman.